Assalomu alaykum, Mo'safda qadrli obunachilar. 2026-yil 1-fevral kuni, yakshanba kungi mashina bozorini real narxlar bilan tanishtirishni boshladik. Bizni kuzatishda davom eting. Yo'q, Chery. Ma'lumotlar qanaqa ekan? Chery 23, 20 ming yurdi. Краска si toza, 7 Pro, eng full pozitsiyasi. Подножка qo'yilgan, propan gaz qo'yilgan. O'sha краска si toza, hech qayerda nuqsoni, рихтовка, chiziq, kosmetikalari yo'q. Narxi nechi pul bu? Buni narxi 21,5. 21 500. 23. Buni o'zi ozganda olsangiz ham bo'ladi, pardoz qilib bo'lgandan qo'yib. Qanaqa to'g'rilamaysiz, qo'yib turadi. Nergisi qanaqa ekan? Shuncha etap. Tayyor. X 70 plus, bu anaqa propan gazi bor, краска si toza, 58 ming yurgan. Rangi nima dedi buni? Bu yangi цвет, baqlajon ham deydi bir xil. Ana iPhone'dagi purple rangda 10 taga chiqqan. O'sha tiniq, yettita o'rindiqli, hech qayerda nuqson yo'q. Tayyor mashina. Buni puli 19 mingga beramiz. 19 ming. Ha, Telefon nomeringiz necha? 93 916 05 05. 916 05 05. Buni ma'lumot qanaqa? Bu ham 23-yil, 20 ming yurgan. Propan gazi bor, подножка si bor, eng full pozitsiyasi. Benuqson, краска si toza. Buni narxi nechi pul dedingiz? Buni narxi 21,5 ming bu ham. Bu 21,5. Ha. Aka. Salomat bo'ling aka. Rahmat. Mana sizlardanmi aka? Mana mayli bu. Ma'lumotni ayta olasiz? Ha? Ma'lumotni. Ma'lumotlari 2023 yil XL 57 ming, 57 ming yurgan. To'rtta yumshoq bo'lgan, тонировка si bor. Ana shu orqa крыло sida краска si bor. Orqa крыло siga краска si. Orqa Yo'q, yoqilg'isi qanaqa aka? Bu? Yoqilg'isi propan установка qilingan. Rahmat. Ha, tayyor mashina. Narxi nechi pul deysiz? Narxini 24 ming 8. 24 800. Ha. Kelishgan joyi bor. Da 100 so'm, yarim so'm o'tib beraman, chunki Lekin yaqin qilib aytdingiz. Ha, yaqin qilib aytdim. Chunki siz buni gruppa qo'yasizga YouTube'ga qo'yasiz. Ha. Bunimiz bor. Keyin mana Equinox'imiz bor. 2024-yil yurgan ham 24 ming yurgan. 24 deyman, 22-yil. Adashib ketdim. 22-yil 25 ming yurgan. Краска si qanaqa aka? Краска si top toza. Ash kapot uchida bor. Uskuni turib. Uchi. Chevrolet TV'sda 102 bo'lgani ichi buni ko'rsatib ham beramiz. Rasmiy ham bor. O'sha yerda qolgan joyi top toza. Buni ham тонировка 6 oy ruxsat bor. To'rtta yumshoq bo'lganda tayyor mashinamiz. Yoqilg'isi qanaqa buni? Yoqilg'isi benzin. Benzin. Buni nechi pul deysiz? Buni 25 ming 100 ga beraman. 25 100. Assalomu alaykum. Akachamiz, bu sizlar ekanmi bu? Ha, bizdan. Ma'lumotlar qanaqa ekan? 23 yili, 65 ming yurgan, 120 TL gibrid. Крыло da краска si bor. Bo'ldi. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 18 200, barakasiga o'tib beramiz. Barakasi o'tib berasizlar. Ha. Telefon nomeri nechi aka? 33 650 50 50. 650 50 50. Aha. Okey, aloqa chiqishadi. Alloh bozorni bersin, salomat bo'ling. Rahmat aka. Mana Musa hafta kanalga obuna bo'lib qo'ying aka. Rahmat. Yo, gapiraylikmi? 2023, 50 ming yurgan. Краска si, Toza. Запас хода qanchaligi bu? O'sha yil ikkita motorligida. Gibridmi? Gibrid. Buni nechi pul deysiz aka? Qo'lga tegadigan yaqin. 22 ming. 22 ming. Lip motor nechinchisi? Eng fulli uchinchi pozitsiyasi, eng fulli qoraga anaqasi bor, Оранжевый. Оранжевый, qoraga qorasi bor, oqqa qorasi bor, oqqa оранжевый ham bor. Ha, Serob. Ha, Serob. Xudo xohlasa. O'zingiz olib kelasiz. Ha, o'zim olib kelaman. Narxni olsa ham Narxni olsa ham xudo xohlasa. ko'chaga qaragan arzon. Arzon. Nesa savdo qilib ham beramiz. 15 ming dollar puli bor odamga ham berib beramiz. Bu nechi pul aka naqdga bilan? Naqdga 33 ming 700 dan qilib beraman. 33 700 dan. Ishda olishsa bor, наличие da bor. Наличие da bor. Hammasiga nomerlarni to'qib qo'yilgan, прямой notarius. Прямой notarius. O'zi nomerga chiqadi, muammosi yo'q. Muammosi yo'q umuman. Assalomu alaykum. Sizlarni yaxshi okajamiz. Assalomu alaykum. Vatanga yaxshimisiz? Yana ham tinchmiz. Assalomu alaykum. Uzr aka. Suhbat. Assalomu alaykum. Okajamiz, yaxshimi, tinchmiz? Yaxshi. Mana qanaqa ekan, aka? 22, 111 ming yurgan. Краска si? Краска si kapot uchida bor. Bu keyin qaysi bir? EV6, 2022. Запас ход 5 kilometr. Запас ход 5 kilometr. Ha. Narxi nechi pul deysiz, aka? Narxini 21,5 ming. 21 500. O'tib bergan joyi bormi? Bor. Telefon nomeringizni? 90 156 77 00. 90 156 77 00. Aka, xudo xohlasa, YouTube'ga chiqadi. Assalomu alaykum. Alloh o'zingizni bersin. Rahmat. Assalomu alaykum. Akachim, yaxshimi? Ma'lumotini ayta olasizmi? Aytaman, qo'yadi YouTube'ga. Ma'lumot aka, 2025. 3800 yurgan, eng full aka bu. Kia Sonet. Kia Sonet, ha. Ha, eng fulli. Eng fulli. Buni yoqilg'i qanaqa? Yoqilg'i benzin aka, gaz pazondan salon holatda aka. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 18 450 dan ozmoz tushib beramiz. 18 450 dan tushib berasiz. Telefon nomeringizni, aka? 93 370 84 84. 93 370 84 84. Aka, Musafdagi obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, chiqadi, aka. Salomat bo'ling. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz, madaniyat tinchmisiz? Sizlardan ekanmi, aka bular? Ikkitasi ham bizdan. Ma'lumotlar qanaqa, aka? 2021, 50 ming yurgan, Premier. Salonni ichilari идеальный holatda, краска si bor, kapot крыло sida. Qaysi tarafda? Kapotda, крыло sida. Ha, ikkitasida ham. Ikkitasida ham bor. Salonni ichi ham o'ta идеальный holatda. Biz o'zimiz anchadan bunaqa holatdagilarni ko'rmaganmiz. Rollari ham to'qitib qo'yilmagan, o'zi заводской shunaqa. Ha, заводской. Ha. Benzinda mashinamiz. Benzinda. Sonetimiz 24. Yo, buni Buni Bunaqasichi? pulini Narxi. Narxi 23,5 ming. Mayli, buniki 23 500. 23 500. Sonetimiz 17 500, aka. Ma'lumotlar qanaqa Sonet? 24, 24 ming yurgan, плюс propani ham bor. Propan qo'yib qo'yilgan. Propan o'rnatib qo'yilgan. O'zi bular oz yeydi-ku. 5 yettita, oltitaga ham chiqmaydi, плюс propan ham qo'yib qo'yilgan ekan. Bu onasi dunyo kezar ekansiz, eksasha Shunaqa. qanday qilib. Краска si toza. Краска si toza, nuqsoni ham yo'q. 17 500, aka. O'zimiz barakasiga kelishtirib beramiz. 17 500 o'tib beradi. Telefon nomeringizni, aka? 94 94 02 002 50 05. 50 05. Aka, Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Rahmat, aka. Biz kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Musa Avto, aka. Assalomu alaykum. Akachimiz. Ma'lumotini ayta olasizmi, aka? Buni ma'lumoti nima? Ha. 24, 30 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. Mana kapotlari bronli, faralari. Birovni qilib qo'yilgan. Ha. Propanlargacha bor. Propanigacha qo'yib qo'yilgan. Ha. Qaysi birorta kanalni? Musa Avto. Musa Avto. Ha. YouTube, Instagram, Telegram hammasida bor. Buni narxini nechi pul deysiz? Buni 18 600, barakasiga o'tib beramiz. 18 600, barakasi o'tib beriladi. Nergischi? Bular 17 950. Bu qanaqa edi bu? Barakasiga ozmi o'tib beradi. Jetta S5. GTS S5. Bu Yaponiya bilan Volkswagen birgalikda ishlab chiqargan. Aka, bizdan. Bular 18 600, barakasiga o'tib beramiz. Bular biz o'zimiz kanalimiz ham bor. Avtosavdoda. Kanalingizni ayting, kanalga telefon qilishadi yoqasa. Kanalingizni. O'sha "Avtosavdo nam" deb yozsa, Instagramdan chiqadi. O'sha orqali telefon O'sha qilsa, orqali telefon xudo xohlasa, qilishsa. ha, qulayroq qilib beramiz. Mushtalar bor yana. Ha, Serobchiligi. hammasi ham bor. Bo'ldi. Kuzatib turishsa. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Sizlardan ekanmi, aka bular? Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Ma'lumotlar qanaqa ekan, aka? Ma'lumot 2023. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Yaxshimi? 2023, 30 ming yurgan, 5.55. Eng full. 360 kameralar, panorama люк. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 19,5, kelishsa beramiz. 19 500 o'tib bergan joyi O'tib bor. beramiz. Ha. Nergis ham sizdanmi? Ha, oqi ham bor. 22, 53 ming yurgan. Toza uy ham. Yo, mana shunaqa. Fulli panorama люк, 360 kamera, sport rejim ekan, hammasi bor. Multimedia rul, Ha, ikkitasida ham. Ha, электронный tablo, электронный сиденье lar. Buni ham narxi? Narxi 8800. 18 800. Bu 19 500, 23. BYD ham sizdanmi? Bu hali yoshliklarniki. Ha. Telefon nomeringiz, aka? 97 174 70 77. 97 174 70 77. 77. Aka? Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, Alloh barakot bersin. Musa haftaga obuna qilib qo'ying. Mana aka. Salomat bo'ling. Sen dashing ham bor, sen qo'ying. Qaysi dashi? Haval M6 bor. Pulni ashuna qo'yamiz aka. Havola ayting. Haval M6 2024 yili. O, пробег i 26 ming yurgan, 3-pozitsiyasi bu, eng full. Люк lari bor. Чехол поле qilingan. Salon narxidan 4000 dollar oshiqroq farq qiladi, ozroq. 4000 ozroq, salon narxidan ozroq. 9800, ha. 24 mingga chiqadi, 280 million. Salonni. Bu Dashing 2023, 37 ming yurgan. Краска si toza. Hop, тонировка ruxsati bor. Salonni ko'rsating. 360 kamera. Panorama люк. Mashina holati o'ta ideal. Jarayon. Uni nechi pul deysiz? U 2,5 ming dollarga anaqa ham qo'yilgan, diska balon qo'yilgan. Wow. Bentley diska balon. Original kovingni. Buni narxi 22 800 ga beramiz. 22 800. 22 800 ga beramiz. Diskasi yomonda qo'ygan ekan. Diskini yaxshi Yomonda qo'ygan, idoraga qo'ygan ekan. Yo'q, Sherili. Aka, Alloh barakot bersin. Salomat bo'ling. Yaxshi deb. Hop, rahmat aka. Ma'lumotlar qanaqa ekan? 18 yili, краска si toza. Malibu. Kitorli. Краска lari toza, 31 ming yurgan. Yoqilg'isi qanaqa? Benzin? Benzin. Ha, salon holat. To'rtta balon, toza balon qo'yilgan o'zi. Qancha yurgandingiz? 31 ming. 31 ming yurgan. Yil nechi? 18. Yili 18, 31 ming yurgan. Краска lari top toza. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 22,5 ming, tushib beramiz. 22,5 ming tushib beradi. Yo'q, baho qilishdi. Baho qilishibdi. Toshkent telefon qilibdi 21 ga. 21 ga? Telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik. 553 93 93. 553 93 93. Aka, Alloh bozorni bersin, salomat bo'ling. Ana. Musa hafta chiqadi xohlasa. Assalomu alaykum. Ularga yaxshi boqib tinchmisiz? Noshir rahmat. Malibuni kattasini chiqqanmiz, o'shanga. Bo'ldi. Aytavering aka. Xo'p. Boshlandimi уже? Съёмка ketdi. Xo'p. 2020. 1,5 turbina. 124 ming yurgan, поколение propani bor. To'rtta yangi balon, tashqi primer qilib qo'yilgan. Гербовой, лобовой. Xo'p. Тонировка ruxsatlari ham bor. Тонировка ruxsati tugagan. Xo'p, краска siga kelsak, mana bu yerida mana краска shundoq sepilgan, лак переход shundoq qo'yilgan. Qolgan joylari Xudo xohlasa toza. To'rtta yangi balonda, balonlarni ham ko'rsatib qo'ying. Oldida. Siz xohlagan любой dokument bo'laveradi, Xudo xohlasa. Dokumentda muammosi yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 18 200 dan tushib beramiz, Xudo xohlasa. Baho qilishdi. So'rab turishibdi. Issig'ini ayt, yashon qo'shib berishadi. 17 800 ga bermay turibman, ustiga yurganga beraman. 17 800 ga beramiz. 19-yilda mashina, 19 19-yil. 2019. Yo'qligi 98, yog' yeyishi o'sha aptolda aptolgacha 200 gramm, 300 gramm yeydi. Yo'q, yoqilg'isi Yoqilg'isi propan, metan. Ha, metan, propan, metan, benzin. Metan, benzin. Краска si? Toza. Краска si toza. Yili 19, qancha yurgandingiz? 60? 98 ming yurgan. 98 ming yurgan. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 8,5 ming deyapti. Baho qilishdi. Endi har xil baho bo'lib turibdi. Issiq nechi pul qilishdi? Har xil. Ha. Assalomu alaykum. Uzr aka, madan yaxshi turib, tinchmisiz? Dosh rahmat. Bilmadim, ayta olasiz ma'lumotlarni? Yili 20. Краска si shu ikkita detalda bor. Ikkita detalda bor. Ha? Yurgani 180 ming. 180 ming. Yoqilg'isi qanaqa akam? Yoqilg'i metan bilan benzin. Nima edi bu mashina? Granta Cross. Granta Lada. Cross? Lada Granta Cross. Ha, Lada Granta Cross. Narxi nechi pul deysiz aka? 6700, kelishtirib beramiz. Baho qilishdi. Qilib turishibdi har Nechi xil. pul aka? Bir plusiga berasiz. 6150 qilishdi. 6150 plus bo'lsa berasiz. Xudo xohlasa. Plus bo'lsa beramiz. Telefon nomeri nechi? 91lik. 91lik. 343 343 1151. 1151. Okey. Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Musa hafta kanalga a'zo bo'lib qo'ying aka. Rahmat. Assalomu alaykum. Uzr. Xayrimiz bo'ldi akamiz. Ma'lumotini ayta olasizmi aka? Yili 15. Nomi nima edi buni? Nomi Forza. Forza. Yili 15. Краска si пятно si bor bir ikkita. Пятно si, bu 5000 yurganicha? Yurgani 129 ming. 129 ming. 5000 kam bordi. 5000 kam. Yo'qlig'i qanaqa? Nimasi? Yoqilg'isi. Yoqilg'isi benzin, metan. Benzin, metan. Yuziga 5000 dollar kam bor. Ha, Shu baho yuziga qilishdi. 5 kilo, 5000. 5 litr, 6 litr расход bor. Benzinda ham? Zo'r ekan-da. Hali baho qilishmadi. Baho qilishmaydi? Yo'q. 5000 dollar. Yaqin nechi pul, aka, ehtiyojlik? So'rab oling. Oxiri urushganda bergan narxingiz bor. Ha, bir 200-300 o'tib beramiz. 200-300 o'tib berasiz. Telefon nomeringizni? 99 90 50 50. 50 50. 004. 004. 75 01. 75 01. Aka, Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling, aka. Shu kanalga qo'yamiz, xudo xohlasa kuzatib boring. Rahmat. Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshisiz? Ma'lumotni ayta olasizmi, ukamga? 23-yil, 605 talik, eng fulli. 49 ming bo'ldi пробег i, 48 ming qancha ham yurgan. Narxi 23,5 ming. 23 500 baho qilishdi. Turishibdi, aka. Qancha qilishdi? 23 ming ham qilishdi, 23 100 ham qilishdi. Tonirovka hisoblamalari ham bor, Tonirovka parolari bor. Tonirovka 5 oy ruxsati bor, порог i bor. Balon toqib qo'ydi. Zavodskiy yangi balon bo'ladi yangi ekan. toqib qo'yilgan. Краска si toza. Telefon nomeringizni, aka? 93 406 75 55. 93 406 75 55. Ha, to'g'ri. Aka, Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'ldi, aka. Musafda obuna qo'yib, kuzatib qo'yib boramiz. Ma'lumotlar qanaqa aka, ukamning? 2021. Aha, 2021, 98 ming yurgan. Lada Vesta Cross, kapotida краска si bor, qo'yadi. 1.6 Nissan motor. Avtomat. Avtomat коробка. Metan 1.6. gazlari bor, ha. Yangi balonlar qo'yib qo'yilgan. Narxi nechi pul deysiz? 10 800 tushib beramiz, aka. 10 800 baho qilishdimi, aka? Yo'q, tushib beramiz o'zimiz. Yo, baho qilishyaptimi? Baho so'rab turishibdi. Issiq nechi pul qilishdi? Yo'q, hali bunga baho bo'lmadi. Bunga baho bo'lmadi. Manisi qanaqa, aka? Hop, bu manimni, hop, 2020si. Yaqin turib eshitilmadi mikrofon, siz oldin turasiz. 2020, hop, 96 ming yurgan. Buni o'sha крыло da uchida ozgina краска si bor klient tomonidan. Klient oldi, крыло si краска si, пятно si bor. Пятно si bor. Bu ham o'sha Enjoy Pro pozitsiyasi. Lada Vesta Cross. Hop, 2020. X-Trail'imiz ham, hop, 2019 yili. Turib, buni tugatib qo'ying ma'lumotini. Top turing. Yes. Vesta Crossimizda propan gazlari bor, aka. X-Trail'imizda, hop, uni ham propan gazi bor. Ikkita eshigida, shopir tomon ikkita eshigi sepilgan. Buni narxi nechi pul buni? Buning narxi 10,5 ming, aka. Bu ham 10,5. Ha. X-Trail'imiz 8,5 ming. Bu 8,5 ming. Narx hozir olgan aka? 1.8 mexanika, aka u. Ha, X-Trail 1.8 Cross. Mexanik. 8,5. Yeri qaysi bor, aka, sizda? Hop. Nariga X-Trail'imiz bor. Bu nima? U ham X-Trail Cross, hop, 1.6 variator. Ha, yurganda o'zi ko'rib beraman. Yili 21. Yurgan qancha? Yili 21, yurgan 114 ming. 21 114 ming yurgan. Краска si toza. Краска si toza. Nissan. Yoqilg'isichi? Hop. Metan, propan, metan. Metan, benzin. Nissan motorini bo'ladimi bular? Nissan motor, ha. Bu nechi pul ekan? Японский motor deydi. Narxini nechi pul beramiz? Narxi 9800. 9800 dan o'tib beriladi. Telefon nomeri nechi, aka? Telefon nomeri, aka, 90lik. 90lik. 790 51 55. 790 51 55. Ha. 51 55. Aka, Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Salomat bo'ling. Xo'p, aka. Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimi? Ma'lumot ayta olasizmi, aka? Ma'lumoti 2018, 173 ming yurgan. Краска si? Краска si toza. Yoqilg'isi? Propan. Propan, benzin. Benzin. Narxi nechi pul deysiz? Yaqin qilib aytaylik, baho bozorda. 7,5 ming debdi. 7500 baho qilishdi? Yo'q, Baho qilishmadi. So'rab ketishdi. Telefon nomeringiz nechi, aka? Hop. 93lik 400 01 33. 01 33. Okey. Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Musa hafta YouTube, Instagram, Telegram, YouTubega qo'yamiz buni, okey? Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Akajim, yaxshimisiz? Ma'lumotlar qanaqa ekan, aka? Aka, 25 24 8 oy bo'lgan kirib chiqqaniga. BYD chempion. Mashinamizni narxini 29 mingga aytdi. 15 ming puli borligiga gaplashaveramiz, aka, nasiyaga. Nasiyaga kelishaveradi. Kelishaveramiz. Краска si toza. Краска si top toza, aka. Hop, gibrid ikkita motorligi. Hop, benzin tok o'zida. 125 kilometr yuradi. 125 kilometr. Telefon nomeri? 9da. 87 252 07 77. 87 252 07 77. Aka, Alloh bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Mana Musa haftaga obuna qo'ying, aka, mana. Qo'yamiz. Assalomu alaykum. Aka, siz mana yaxshi tinchmisiz? Xudoga rahmat. Mashinangiz qo'yib sotildi. Qanchada sotildi, aka? 40 minutda sotildi. 40 minutda. Tuzummi? Результат? 11:00 da qo'yildi, 11:40 da mashina sotildi. Nexia haligi. Nexia. Alloh bozoringiz bersin, baraka bersin. Ayting. Deb motorimiz 2025 yilda ishlab chiqarilgan, 10 ming yurgan, oldi морда lari бронеплёнка, kichkina ледар lik, сиденье lar suriladigan, ruchkalar tashqariga chiqadigan. Massajlar ham bormi? Рестайлинг ni massaji bilan холодильник yo'q, доп opsiyasi. O'sha oxiri chiqqani доп opsiyasi bu. Buni 32,5 ming kelishtirib beramiz. 32 500 o'tib beriladi. 2025 yil. 2025. Тонировка ham ruxsati bor. JAC Aion 505 taligi, JAC S Max degani. 2025 yil, hali nomiga yozilmagan, yozilib beriladi. Yurmagan ekanda. 1000 kilometr yurgan. Ammo bir Xitoyda ham brend mashina ekan. Bunaqa yumshoq mashina minmaganman, o'ta yumshoq ekan mashina. Yumshoqligi? Ha, yumshoq ekan. Mashinani ходовой lari, nimalarga yurishlari, tortishlari o'ta zo'r ekan. Farg'onadan minib keldim. Bunaqasini minmaganman. GPMdan ham minar ekanda, eng zo'ri ham. Zo'r mashina. Buni 22 ming kelishtirib beramiz. 22 ming kelishtirib berasiz. Nomerlarga yozdirib beramiz. Biror nomerga chiqarkanda? Ha, biror nomerlarga chiqadi. Telefon nomeringiz edi? 90 279 77 71. 90 279 77 71. Aka, xudo xohlasa telefon qilishadi. Salomat bo'ling. Qorani ayting. 25, 1,5 ming yurgan. Hop. Bu ham uchinchi pozitsiya. Oldi бронеплёнка bo'lgan, oldi части, коврик, чехол, тонировка si bor. Bu BQG'da. Pult. Evet. Nima? Nechi pulsiz? Buni 33,5 mingdan tushib beramiz deb turibmiz. 33,5 ming? Hmm. Oqin qanaqa degan oqin? Bu oqi ham 25, ikkinchi pozitsiya bu, faqat лидар qo'yilgan bunga, заводской emas. Oqi qora salon. Buni 30 500 dan tushib beramiz deb 30 ming turibmiz. 500? Hmm. O'tadigan joyi bor. U BYD ham sizlardan? Yo'q, u bizdan emas u. Telefon nomeringiz edi, aka? 99lik 011 59 57. 59 57 011 59 57. Aka, Alloh bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Habib aka, rahmat. Sizdan ekanmi hozir? Bizdan ko'raylik. Assalomu alaykum. Akachim, tinchmisiz? Xudoga rahmat. Ma'lumotlar qanaqa, aka? Ma'lumot 24 24 ming yurgan, краска si toza. Changan Nevo 07. 28,5 ozgina kam bor. Tushib beramiz 28 klientga 500? kelishsa. 28,5 ming. Безрамочный bor ekandami eshiklar? Безрамочный eshik, to'rtta eshikda пылесоска si bor. 5 xil massajlari bor, 3 xil atiri bor, приятный. Qanaqa komfort bo'lsa, kerak bo'lsa hammasi bor. O'ylagan ekanda. Buni anaqasi qanaqa bo'ladi? Tok, gibrid? Gibrid, aka. Gibrid? 1300, 1200, 1300. Telefon nomeringiz aka? 93lik 941 4 5. Aloqa chiqsa qulay qilib beramiz. 55 55. 55. Yana 55. bormi, davom bor? Davomi? Qanaqa Yana davom? boshqacha mashinalangiz ham bor? Ha, mashinalar bor, Li bor, Lep Motor bor. Mashina BYD ayting. Champion bor. Aytaylik mana. Bu 24 25 dan haydalgan, 11 ming yurgan, краска si toza, gibrid. Gibrid. 120 TL. Bu nechi pul, aka? Bu 27,5 mingdan tushib beramiz, xudo xohlasa. 27,5 mingdan o'tib berasiz. Tushib beramiz. Qulay qilib beramiz, aka. Buni Li ham sizniki? Li ham bizdan. Rangi необычный mi? Rangi ha. Болотовый цвет da. Bu ma'lumotlar qanaqa? Uni ma'lumoti 23 47 ming yurgan, 48 mingdan tushib beramiz. Li 8 Pro. Li 8 Pro. Aha, Li 9 dan yarim qarichcha farq qiladi kattaligi. Nergis ham sizniki bu? Narigi Lep Motor ham bizdan. Hop, uni yili 25 8 ming yurgan, краска si toza, full. 31,5 mingdan tushib beramiz, aka, uni. 31 mingdan tushib berasizlar. Aha. Bo'ldi? Bo'ldi, tugadi. Nechi nomeringiz? 93 941 55 55. 55 55. Aloqaga chiqsin, qulay qilib beramiz, xudo xohlasa. O'tib beramiz, jotingiz bor. Bor. Aka, Alloh bozor bersin, salomat bo'ling. Sog' bo'ling, Xo'p, aka. Kanalimiz YouTube'ga qo'yamiz, xudo xohlasa. Salomat bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka, madaniyat sechamiz. Mana sizlarga ham Kia Sorento. Bizdan aka. Ma'lumot qanaqa ekan? Hop, 2,5 motorli eng fulli, 7 места lik aka. 2024-yil. 4000 kilometr yurgan. 4000 yurgan. 4000 yurgan xolos. Краска lari toza ekan. Top toza. Propan gazlagacha qilib qo'yildi aka. Tayyor mana shu. Hamma funksiyalar bor, 360 kamera, обдув, обогрев. Massajlar ham bor. Память. Yo'q, massaj bo'lmadi aka. Bo'lmadi? Yo'q. Nechi pul deysiz? Qo'liga tegadigan yaqin. Aka, sizlarni kanalingizdan kelsa 49 500 ga qilib beramiz oxiri. 49 500. Bozorda 52 ming aytib turibmiz. 52 ming aytibsiz. Mana BYD ham sizdanmi? Mana bizdan Chempion 2025 26 рестайлинг 2025 16 ming kilometr yurgan, aybi nuqsoni yo'q, toza. Narxi nechi pul? 28 800 ga qilib beramiz oxiri. 28 800. Telefon nomeri nechi? 94 302 01 01. 94 302 01 01. Aka. Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Ha.